Assalomu alaykum. Mana biznesmen, tadbirkorlar diqqatiga, mana akalarimiz diqqatiga, mana joylarimiz ijaraga beriladi. Joylarimiz ko'rsatamiz va sizlarga mana lokatsiya zo'r joyda akalar. Bag'i hokimiyat kelishda, bag'i Banisani kelishi, bu yog'i Qorakaltak, Pisa mahallalar ketishi. Mana sizlarga xonalarimizni ko'rsatamiz. Xonalarimiz o'ta shinam. Mana hattoki lampochkalargacha qo'yilgan. Yorug'liklar yetarli darajada. Kelishlari mumkin. Ijaraga berilaveradi joylarimiz. Bemalol kelib murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 91 131 99 91. Kelaverasizlar akalar. Tadbirkorlar diqqatiga.